Yo'larim. Ha, keldik, setdamiz qaynamiz. Yana menimcha dori yozib berdi. Vrach yo'q deb qo'yib oling, bo'ldi. Topa olmadik deymiz. Bo'ldi, endi yoshingiz bir joyga borib qoldi, oxiri gap aytadigan payt keldi endi sekin. Sizlarga aytadigan oxirgi gapim, meni bor boyligim. Meni bor boyligim. Boylik? Boylik. Ko'ma qo'ygan. Vrach, onajon. Doktor nima gap? Qaynanamiz ahvoli qalay? Qaynanangizning ahvoli juda yomon hozir. Siz nima bo'lsa ham hayot topib qolishingiz kerak. Nech pul bo'lsa beramiz. Unda kimdir jigarini yarmini berish kerak. Mana men beraman. Men beraman. Boylikdek kelamiz, bo'lib olamiz. Jigarni men beraman, ketdik. Doktor, bojanmi, qaynanam ahvoli qanaqa? Qaynanangizning ahvoli juda yomon og'ir. Voy, doktor, nima bo'lsa ham qaynanamni hayotda ushlab qolishingiz kerak, tushundingizmi? Unda kimdir bitta buyragini berish kerak. Mana men o'sha buyrug'ini beraman. Yuring, shoshmang. Yana bitta muammo bor. Qanaqa muammo yana? Bosh vrachimiz aristokratlar shouga bosh homiy qilib qo'shib qo'yishingizni xohlayapti. 130 ming garant, 200 ming prognoz bor-ku. Ha, mana qoldirilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilsa bo'ladi-yu, shunda qo'shilib qo'ying. Ular siz qo'shib qo'yishingizni xohlayapti. Bo'ldi, qo'shib qo'yaman, ketdik. Qaynana, o'zga keldingizmi? Jigarni ham 05 qilib qo'ydingiz-ku. Bochkammi, ikkala o'y ham sizga fido bo'lsin. Anu, boylik haqidagi oxirgi gap oxirga yetmay qoldi. Davomi qanaqa edi o'sha boylik? Ha, u gapmi? Meni bor boyligim. Meni bor boyligim. Bu yana sog'lig'im ekan. Mashina zo'r, faqat meni podpishchiklarim ichida biznesmenlar, o'zini ishini ustalari ko'p, homiylarni savoli bor qiziqtirgan. Shu savolga javob beringlar. 130 mingdan 200 minggacha jonli pasport bor odamlar o'tadi, xudo xolasa. Homiy bo'lmoqchi bo'lganlar, mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilsin yoki mana profilga yozsin. Xudo xolasa 5 kundan keyin start kunini e'lon qilamiz. Hammasi chotki bilan garant oshig'i bilan xudo xolasa yopamiz. Mashina yoki uyni meni podpishchiklarim yutsa, men uchun bayram. Qani ketdik.